Yurtboshimiz tomonidan jinoyatchilikni barvaqt oldini olish, huquqbuzarliklar profilaktikasini yangi pog'onaga ko'tarish, aholining huquqiy madaniyatini oshirish, fuqarolar ongida qonun ustuvor, jinoyatga jazo muqarrar degan hayotiy tamoyilni qaror toptirish bo'yicha tizimli chora-tadbirlar belgilab berilgan. Yuqoridagilardan kelib chiqib, respublikada jinoyatchilikni barvaqt oldini olish, ularga qarshi kurashish hamda jinoyat sodir etgan shaxslarga nisbatan javobgarlikning muqarrarligi prinsipini amalda qo'llanilishini ta'minlash maqsadida Sirdaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan bir qator targ'ibot tashviqot ishlari olib borilmoqda. Hududlarda jinoyatchilikni barvaqt oldini olish oyligi doirasida transport vositalarini olib qochish, transport vositasidan o'g'rilik, shuningdek firibgarlik kabi jinoyatlarni oldini olish maqsadida transport vositalariga maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalari va ta'mirlash ustaxonalarida profilaktik suhbatlar va targ'ibot ishlari olib borilmoqda.